Xabar qilganimizdek, O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining 8-qurultoyi bo'lib o'tdi va unda davlatimiz rahbari tadbir ishtirokchilariga qutlov yo'lladi. Unda mazkur qurultoy o'z safida millionlab ishchi xodimlarni birlashtirgan kasaba uyushmalari tarixida yangi davrni boshlab berishi, tadbir kasaba uyushmalari faoliyatini chuqur tanqidiy tahlil qilib, oldinda turgan vazifalarni aniq belgilab olish ish samarasini yanada oshirish bo'yicha yangi taklif va tashabbuslarni ilgari surish uchun muhim muloqot maydoni bo'lib xizmat qilishi ta'kidlangandi. Ushbu tabrikka kasaba uyushmalari faollari, faxriylar va mehnatkashlar qizg'in munosabat bildirmoqdalar. 11 noyabrni bayram kunini e'lon qilish prezidentimizning tashabbusi orqali bo'lishi, bu tarix akademiyasining tuzilishi, bu ikkinchi tarix. Tarixiy narsalar avvalgi qurultoylarda afsuski bo'lmagan. O'zbekiston kasaba uyushmasi federatsiyasining oxirgi 5 yillik faoliyati yuqori darajada baholandi. Bu haqiqatdan qilingan ishlarning natijasi. Joylarga chiqib, har bir boshlang'ich tashkilot bilan, kam ta'minlangan odamlar bilan suhbat qilib, chora yo'llarini topib qilayotgan bir jarayon samarasi. O'zbekiston kasaba uyushmalar federatsiyasini 8-chi qurultoyida prezidentimizga shunaqa murojaatnomalari bo'ldiki, ikkita katta muhim masalaga e'tibor qaratdilar. Bu tarixda bo'lgan emas. Nafaqat bizning respublikamizda, men dunyo amaliyotida ham bu narsani borligini bilmayman. 1 martda kasaba uyushmalar kunini 11 noyabr belgilash to'g'risida taklif kiritdilar. Bu degan hammamizni juda katta hayajonga ham qo'ydi, hamda katta mas'uliyat qo'yadi oldimizda. Yoshlarni tarbiyalashga katta ish qilishimiz kerak. Ikkinchi katta masala bu kasaba uyushmalarining akademiyasini tashkil qilish. O'z tajribamdan aytamanki, bizning davrimizda kasaba uyushmaga kadr tayyorlash juda muammo edi. Mana endi bu akademiyada ham bakalavr, ham magistr ham ishlayotgan sohadagi, ya'ni kasaba uyushmalaridagi xodimlarning malakasini oshirishga katta e'tibor berilmoqda. Kasaba uyushmalari ishchiga ish sharoitini yaratish bo'yicha talablarda juda katta o'rniga qo'yib, mahallalarda ayollarga, yoshlarni ish bilan ta'minlash, muhtoj oilalarga yordam berish bo'yicha juda katta e'tibor qaratilyapti-da. Bu hammasi prezidentimizni bo'lgan murojaatlarida ham tan olinib, e'tirof etildi. Bu juda katta baho va shu bilan birga juda ham katta mas'uliyat. Shu idora davlatga yaxshilik qilib, yaxshi odamlarga yordam qilib, bu respublikaning hamma ishida juda katta joyi bor ekan bu idorani. 3 yil ichida bo'lmagan narsalar chiqdi O'zbekistonda. Butun davlat o'zgardi, butun O'zbekistonda xalqi o'zgardi. Shuning uchun katta rahmat. Salomat bo'lsin, yaxshi bo'lsin. 1 marta davlatimiz rahbari tabrik so'zi bilan chiqib, bizlarni juda katta to'lqinlantirib, ruhlantirib yubordi. Tibbiyot sohasida uzoq yillardan beri ishlab, mana shu kasaba uyushma federatsiyasining ayniqsa oxirgi 5 yilda qilayotgan ishlari katta tahsinlarga sazovor. Bular bizlarni juda katta og'irimizni yengil qilib kelyapti. Oddiy bir shifokor sifatida qachon kelmayim, mana shu kasaba uyushmasining darvozasi ochiq. Muammo bo'yicha murojaat qilishingizdan qat'iy nazar, albatta ijobiy hal bo'lgan. Masalan, mana shu Termizda ajoyib bir bolalar uchun haqiqatda foyda bo'ldi. Qo'shnilarimiz Turkmaniston, Afg'oniston, Tojikistondan kelgan mehmonlar ko'rib qoyil qolib ketadi. Uning o'zi mamlakatimiz salohiyatini, uning boyligini, qudratining oshganligidan dalolat beradi. Yoki bo'lmasam Termiz marvaridish sihatgohi sog'liqni saqlashga, tiklashga qaratilgan inshoot hisoblanadi. Inson salomatligi har qanday boylikdan juda yuqori turadi. Xo'jayipok sanatoriyasining ochilishining o'zi xalqaro maydonda ham o'zimizning mamlakat ishimizda ham katta e'tiroflarga sabab bo'ldi. Hozir mana Sarasiyada, Denovda yana shularga tamal toshi qo'yilib, yana qurilish boshlandi. 11 noyabrni kasaba uyushmalari kuni deb e'lon qilindi. Bizi sportchilar eshitib, kayfiyatimiz yana ko'proq ko'tarildi. Bizi murabbiylar nafaqat ishchilar emas, hozir ularning bolalari bilan ham shug'ullanib, O'zbekiston sportini yana ommaviylashtirishga o'zimizning hissamizni qo'shamiz. Yaxshi bolalarni O'zbekiston sportini yana yuqori darajaga chiqarishga harakat qilamiz. Tokioda o'tadigan olimpiada o'yinlarida Professional sport jamiyatidan 2 sportchimiz qatnashadi. Og'ir atletika bo'yicha Akbar Jo'rayev bilan Muattar Nabiyeva. Men o'ylaymanki, ular albatta Tokiodan medallar bilan qaytib kelishadi. Prezidentimiz shu kasaba uyushmalari xodimlarini
tabriklab 11 noyabr kasaba uyushmalari xodimlari kuni deb e'lon qilindi. Bundan biz juda ham xursand bo'ldik. Biz kasaba uyushmalari federatsiyasi sportchilari O'zbekiston bayrog'ini yanada yuqoriga ko'taramiz.